Kerak, o'tni qarang, aka. Mana gazxonangizmi, oshxonangizmi? Oshxona. Aka, keling, aka. U narsa emsin. Kuchuk bunday qilib yashamaydi, kuchuk bunday qilib yashamaydi, aka. Buni qarang, bular oshxonaga qarang, мусор ligini, aka. Vijdon kerak odamga, salgina vijdon kerak. Uyg'oning, aka, qachongacha shuni yashaysiz? Qachongacha shunday мусор bo'lib yashaysiz, aka? Uyingizni oldidan kirib kelishda ilonxona oxirigacha. Bolalarda sonsizlik bor. Bolalar sonsizlik, o'sha kim aybdor, aka? Xotiningiz bormi? Chaqiring bu yoqqa. Bolalarida xotin. Xotiningizni hammasini chaqiring bu yoqqa. Aka, deganimizga 2 soat bo'lyapti. Ha? Faqat akam bilan yashash uchun-da, to'g'rimi sizlar, aka? Mana bu o'tlarni tozalasangiz nima qiladi? Oshxonangizni qarang. Ayol kishining oshxonasi shunday bo'ladimi? Qo'pol qilib aytsam, okey, shunday yotgan mol ham dumi bilan shipir yotadi-da, tekisda chiroyli qilib-da. Mana oshxonangiz bir aptini qarang, oshxonangiz, gazxonangizda o'sha gazxona, to'g'rimi? Bunday qilib yashamaydi inson degan. Mana ularni qarang, mana ularni. Oling, ana qozonlar bor, yuving ular. Ha, yuviladi, nima? Hozir oling. Ha, nima baqirmaysiz? Siz qilmagandan keyin nima qilaylik? Qilinadi. Ya qiling hozir uni. Biza bu kelganimizga 2 soat bo'lyapti. Mobillar qarang ahvolini. Man changga bo'lmayman, tozalamayman. Ha, bo'layotgan odam chaqiring buni. Changga bo'lmasangiz, eringizga qildiring. Muomala qiling, bunday baqirmang. Muomala Muomala. Ha, nima qilaylik biz? Ya yaxshilab gapir, nima qilaylik? Gapir. Siz xohlaysizmi, siz bor uchastkaga Ya chaqirib. ikki marta kelib ketdik, ya ikki marta. Jarima qildirolmaysiz. Nima qildirolmayman? Qonun qoida man ham bilaman. Nima qildirolmayman jarima? Turishingizni qarang, turishingizni qarang, мусор ga botyapti hamma joyingiz. Har мусор ga botgan bilan man nega pul bo'lsa mana uni. Oshxonangizni qarang, qo'lingizga shipirga ola olasizmi? Oshxonangizni qarang, Oshxona qo'lingizga shipirga. tozalab videoga olmang. Ya olaman. Shunday yozaman, yozayotgan joyim. Yozavering, mayli, yozavering. Yozavering, Yozavering olgan joyingizga. Manalarni tozalabgina yozing. Tushundingizmi, yozsangiz ham? Yozaman, Oshxonangizni. bilmay qolasiz. Yozing. Yozing, yana nima aytaman. Bo'shatib qo'ymang. Manaman degan odam 30 Stolni borku, siz bilmagansiz. Xudoyim taolo peshonamga bergan. Tushundingizmi? Men rizqim bo'lgan, tushundingizmi? Sizga emas. Kelib uyda tekshirmaydi, Nima stolbalarni to'g'irladi. tekshirmayman? Yo'lni to'g'irladi. Nima tekshirmayman? Stolbalarni tekshirish borku, uni ham o'zini egasi bor. Nima o'zingiz 4 oydan beri gaz kelgan yo'q, gaz. Ey, assalomu alaykum. Nima gaz kelmaydi? Oshxonangizni to'g'irlang deyapman, maska. Yanalarni tozalang deyapman, мусор ini. Tozalangan мусор i. Tozalangan ol, boshqa ol. Boshqa ol.